Chevrolet Niva 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimizga Lacetti Cross avtomashinasi ekan ekan. 1.8 motordan mana. Labo so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Labo yangi holi 10 kun bo'lgan ekan. Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Matiz so'ragan obunachilarimizga MX pozitsiyadagi mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz MX. Spark so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Spark mana. Boshdan qanchasini bersa? 50%ini bersa, qolgan vaqt kelsa bo'ladi. Chevrolet Niva 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Hop. Buni motor necha bo'ladi aka? Ochib ko'rsak bo'ladimi? Hozir motorlar bilan batafsil tanishib o'tamiz. Qana ishlaguncha. Qaysi joyda edi? Ha, bu tarafda. Hop, mana motorlari. Bu motor nechilik motor bu? 6. Necha? 6 motormi? 6 ekan. Bu 4 balon ham tortadi? 4 balon ham tortadi. Hali o ha, metan o'rnatilgan ekan mana, 4-1 avtomashina ekan. Yangi holatda turibdi. Balonlarimiz 14lik diska balon, yumshoq balonlardan. Diska hozir salonni ko'rsak, salon eshigi ochiqlari ko'rtirmiz. Bor ekan, chiqar hammasi bor. Xo'p, bu yerga qo'l ishlaydigan joylari ham bor ekan avtomashinada. Etak bar deb bo'lmaydi-yu. Xo'p, ko'rtirmiz monitorlar, o'zini audio sistemasi. Xo'p, mana rullarimiz ham. Probegimiz qancha bo'lgan? Probeg. Yuqorichi o'zidan masalan egasidan so'raymiz. Xo'p, boshqa salonimizni o'zgartirishimiz ham qaytarlik. Orqasiga o'tsak. Probegi qancha bo'lgan ekan aka? 50. 50 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mana orqa eshik ochishkalari. Orqa tomonning ko'rinishlari. Xo'p, mana. Eshiklari ham yopilishi niyat bekor dedim mana. Hech GM avtomashinasiga o'xshab, noqa yopilsani oldidan yopasiz mana. Hech qanaqa zazor qo'ydi. Mana, yon tarafidan ko'rinishi. Orqasini ham birroq ko'rsatasiz. Mana, orqa tomon ko'rinishi mana metallar avtomashinada. Hamasi. Kraska ham toza 2019 bo'lsa. Toza. Yangi. Yangi. Narxi qancha bo'lyapti? 120 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Barter varianti yo'q-a? Faqat naqd bo'lishi kerak-a. Qayerdagi? Sarosh tomonining avtomashinasi. Savdosi bo'ldimi hozir? 8 million 300 dollar bu. Oldiga 1.5 mi? 105 bo'ldi bermadingiz. Keyin mayliga. Tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. O'z dedingiz qancha endi? Rezon bilan olsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni yozib 99 kod bilan 551 44 42. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimizga Lacetti Cross avtomashinasi ekan ekan. 1.8 motordan mana avtomashinamiz. Xo'p, metan ustanovka qilingan. Ko'rib turamiz holatini. Bu yerga ko'rib turamiz faralarni. Yon boshqa LED lampochkalardan qo'yib chiqilgan. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, xo'p, 17likmi balon? 16lik ekan. 16lik diska balonlar. Rastqola ko'tiribdi. Salonimizni ko'radigan bo'lsak, xo'p, mana salon eshik ochishkalari. Xo'p, bu yerda poligimiz bor, chixonimiz bor avtomashinada. Yaxshi holatda turibdi, ko'rib turibmiz. Xo'p, mana ke salon ichki ko'rinishi. Ichki ko'rinishi ham chetki holatda. Tepada liklarimizgacha bor mana, keyin ko'rib turibmiz mana. Liklargacha bor avtomashinada. Bu nima? Video registrator. Yo'q, antrador degani, hozir adashib ketdim. Privega qancha bo'ldi ekan? Rullarni ko'rib turibmiz. Start stop bor ekan. Privegani hozir narigi tomonga o'tib, egasidan so'raymiz. Sumkasi yo'q. Mana.
Ana. Arka tamamen iyi çıkan çıkanlar ya. Arkada ham, polik çıkanlarımız var. Para bir kanca bugün ege? 145. 145 bin kilometre masada basıp etken. Ana yan tarafından görünüşü. Ana metanları var. Zafaskalar haması. Göğü tuttu. Kraskası koza mı gidiyor? Ana kraskası. Kraskası toza. Narı kanca böyle? 80. 80 milyon narı koşuyor. Varyantı var mı? Fakat nakit bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Yo'q, Denovdagimi qayerdagi? O'zimmi? Qiziriq. Qiziriq tumanining avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lgan bermaganingiz? Ha? Savdosi qanchagacha bo'lgan bermaganingiz? 70 ga bermadi. 70 millionga berilgan avtomashina tepasi bo'lsa kelsa bo'ladi. Dedingiz qancha? Qancha yoshda kelsa bo'ladi? 80 dan o'tsak 1 million o'tadi, 2 million o'tadi, 3 million o'tadi. Aha, nomerlarni berib qo'ying. 91 232 53 57. Avtomashinani to'liq ko'rinishi. Labo so'ragan obunachilarimizga 2021 yilda ishlab chiqarilgan Labo yangi holi 10 kun bo'lgan ekan. Salomat chiqqan ekan. Hali hammasi zavod holatida turibdi. Pravik holi qancha bo'lgan ekan? 208 mi? 208 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Narx qancha bo'lar? 90 milyon narx qo'yishyapti. Variantiga bormi? Naqd puli faqatgina kelishsa bo'ladi. Denovdagimi? Denovda o'zining avtomashinasi. Savdosi qanchaga bo'ldi? Hali bo'lgan yo'qmi? Hali bo'lgani yo'q avtomashina. Qancha narxda kelishsa bo'ladi? 85 dan o'tsa kelishsa bo'ladi avtomashina. Nomerlaringizni berib qo'ying. 90 kodi bilan 568 1850 raqamlari. Damas so'ragan obunachilarimiz 2019 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Hop. Mana ko'rsatib o'tamiz. Xolik chiqarib hal qilinmaganmi aka? Pravi qancha bo'lgan? 1800. 1850 km. O, balonlarimiz 30 ga balonda turibdi. Xola gaz balonidan xafa qilinmaganmi? Gaz balonidan xafa qilinmagan. Mana aka, yon tarafidan ko'rinishi avtomashinaning. Narx qancha bo'ladi aka? 78 milyon narx qo'ydi. Variantiga bormi? Faqat narxisi kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Denovda o'zining avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lgan aka? Birinchi chiqishimi yo? Hola, birinchi chiqish avtomashina, endi savdosi bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan 035 1777. Dedingiz qancha? Qanchadan oshsa kelsa bo'ladi? Telefon qilsa kelsa bo'ladi. Matiz so'ragan obunachilarimizga MX pozitsiyadagi mana 2015 yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana ekan. Ha, motorlarimiz ko'rib turibsiz, metan ustanovka qilingan. Motorlarda kamchilik yo'qmi, to'g'ri? Yo'q, motorlar zo'r. Motorlar zo'r. Kamchiligi yo'q. Balonlarimiz o'rtacha sostenda turibdi avtomashinada. Kraskasi chaqa chiqib yubordingiz-a? Ha. Avto kraskasi bor. Mana eshik yopishtalari. Polik chuqur hamma narsasi bor avtomashinada. Mana bu dizel 4000 yurgan. Halol pravekmi, to'g'ri? Şunday, şunday. 105.000 yürgen. Hı, orkasını çıkarsak. Yok kılgısı bir tane. Orka yeşil kapı şıkkıları var. Kolik çıkal, haması bor. Oçayım oçayım. Orkası da bana bir tane. Zapaskası yok mu Toga? Zapaskası yok. Zapaskası yok. Aha. Kerişilse o bir ladı ya ama. Balonlar yaxshi. Na. Non tomonidan to'liq ko'rinish avtomashinani. Narxi qancha bo'lyapti, to'g'a? 38 aytyapti. 38 million narx qo'ycha. Variantiga ham berasmi? Yo'q. Variant so'rayapti, bermayapti. Variant so'rashyapti, variantga berilmaydi. Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Denovda o'ziniki. Denovda o'zining avtomashinasi. Savdosi qancha bo'ldi aka? Avto tarlar so'rayapti. O'zi dedingiz qancha? Qancha bo'lsa kelsa bo'ladi? 35-kinchi savdo bo'ldi. Ha, dedingiz qancha endi? Qancha bo'lsa kelsa bo'ladi? 35 dan o'tsa kelsa bo'ladi avtomashina. Nomeringizni aytib qo'ying, to'g'ri? 91. 91 kodi bilan 971. 971 3620. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2008 yilda ishlab chiqarilgan Matiz MX pozitsiyada. Motorlarimiz mana aka.
Hop, bu propan mezbonlar ustanovka qilingan avtomashinaga akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Motorlarimizda kamchilik yo'qmi aka? Yangi motor. Yangi motor chiqilgan-a? Balonlar ham yangi. Hop, salonni ko'ramiz. Salon eshigi ochiqlar mana ekan. Poligamiz bor, chiqolimiz bor avtomashinada. Mana audio sistemamiz, Bluetooth degan ekan mana ko'rib turibsiz. Hop, mana. Bluetooth. Probek 154 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda boshqa o'zgartirishimiz yo'q, orqasini ochib qo'ysak. Ortasini ham roqcha olasmi? Ko'rmagan. Poli chiqol. Hammasi bor. Orqasi zapas balonlari bor, joyida turibdi menga. Zapas balonlari hammasi joyiga turibdi avtomashina. Narx qancha bo'ladi aka buni? 32. 32 million narx qo'yib, kraska tozami? Bor, petna bor. Petna metallari bor avtomashinada. Savdosi qanchagacha bo'ldi aka? 28. 28 gacha savdosi bo'lgan avtomashina. O'zingizda hech qancha dedingiz? Qancha endi? Qanchalar bo'lsa berasiz? 29 dan o'tsa avtomashina kelishsa bo'ladi. Variantiga yo'q-a? Yo'q, yo'q. Nomeringiz? 91 lik. 91 kodi bilan 97 97 14. Spark so'ragan obunachilarimizga 2010 yilda ishlab chiqarilgan Spark mana. Motorlarimizni ko'rsatib o'tamiz mana. Motor ishlab turibdi, hali ovozlari chinkillab turibdi mana. Metallari esa ustanovka qilingan avtomashina. Hop. Yon tomonini ko'rsatamiz mana. Yon tomonini ko'rsatamiz. O balonlarimiz o'rta stansiyada turibdi, olish beradi 15 lik disk balonlar. Mana, salon eshigi afishkalari. Polik chiqol hamma narsasi bor. Probek qancha bo'lgan? 376 000 mi? 376 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Hop. Mana yon tomonidan to'liq ko'rinish, orqasini hozir ochib ko'ramiz. Orqasini ochib yuborasizmi aka? Orqasida metallar ustunlikka qilingan. Xo'p, zapas balon hozir ko'rinmadi, hozir egasidan so'raymiz. Zapaskasi yo'qmi o'g'il aka? Zapaska yo'qmi edi? Kraskasi qanday aka buni? Tozami? Polni kraska bo'lgan. Bir marta. O, nima, bironta nima bilan kraska bo'lganmi, nima bo'lgan? Yo'q, shu kraska. Unga ko'p bo'lganda, qayerda ishlatishni. Mana bir kraska bo'lgan ekan. Narx qancha bo'lyapti? 45 million. 45 million narx qo'ycha, variantiga ham bormi? Boshdan qanchasini bersa? 50% ini bersa, qolgan vaqt kelsa bo'ladi. Qayerdiki? Angor tumani avtomashinasi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 kodi bular. 761 73 72 raqamlari mana aka, Spark to'liq ko'rinishi.